Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, qadrli obunachilar, sog'misizlar, amonmisizlar. Xorazm viloyati Bag'at tumani Nurafshon shaharchasida mana shu ko'rinib turgan 4,5 sotga ega bo'lgan здание sotiladi, aziz yurtdoshlar. Kimga qiziq bo'lsa, ma'lumot berib o'tamiz. Здание miz 4,5 sotikda joylashgan. Atroflari shunday asfalt bo'lgan. Oldilari shunday. Alt tarafında havuzu var. Havuzu var. Aziz yurtdoshlar, здание miz oldi katta ayvoncha. Mana shu ko'rib turgan katta ayvonchasi bor. Bu yon tarafda katta zali bor. Hozir kiritigadan chiqibdiman, katta bir zali bor. Bu yon tarafimizda giramiz. Girgerimiz dalizcha. Bu yon tarafda katta bir xonasi bor. Bu yon tarafda yana bir xonasi bor. Binomiz plita bilan bostirilgan, plita bilan bostirilgan. Pasi мрамор, erkin мрамор toshdan to'shalgan. Pol yo'q. Albatta endi ta'mir talab bor, yerdan beri turgan binomiz. Ko'pchilik narx-navo qiziqtiradi. Ekranda telefon raqam qo'yamiz, egasi bemalol egasi bilan bog'lanib oladigan odam bo'lsa, bahosi bilan qiziqib o'zlari kelib ko'rib, ustida baholashaveradilar. Aziz yurtdoshlar, har gal videomizda aytamiz. Baho aytilaveradi. Mabodo egasi bilan gaplashganingizda ham katta baho aytsa, kelib ustida tortishasiz, ko'nglingizdagi bahoga beradi, xudo xohlasa. Aziz obunachilar, mana shu ko'rib turgan здание miz, yana bir bor aytib o'tamiz. Katta ayvoncha, yarmida 5 xona joylashgan. Bu yon tarafda katta 5 xonani o'rnina yetadigan katta bir zal joylashgan. Ko'cha tarafi ko'rib turganingizdek. Adresini aytadigan bo'lsak, Xorazm viloyati Bag'at tumani Nurafshon shaharchasi, ya'ni Nariman, eski Narimandan kiraverish yo'limiz, bu yon tarafimiz Nukusga ketadigan yo'limizda joylashgan. Mana shu здание sotiladi.